Shunaqa holatlar, tushunmovchiliklar orqali ko'pgina oilalar buzilib ketadi. Hozir o'zingiz videoni to'liq ko'ring va kommentariyada fikringizni qoldiring. Tursunay, bana qaran kızım. Ben 8 Mart'ta gelin avedim. Görseniz balama bir padark eteyim de. Bunu hazır uzuya çürsem gelinle 4-5 haftalık boğazman da çıkarıp berip döktü boğaz olup. Ahır ben hele bir ay bulmağam bolsa gelinime. Alğanıma. Ya ben gelini alışta hata ettim mi? Şuna bir iltimas eden doktor bir görüp berin şunu. Yaxshi aka, qisliqman. Buning holatlar ko'p bo'ladi bizada. Ko'p bo'ladi. Buning holatda ko'pchilik oilalar buzilib ketadi. Qaynonalarning yuragi shunda xavotirda bo'ladi. Ertang hol, qo'ngshava, xudo nima bo'ldi deb aytadilar. Lekin bu yerda ikki xil holat bo'lib turibdi. Siz tushunishingiz uchun aytayman. Geliningizning menstruatsiyasi fevralning 21-ida kelgan. Siz esa to'yni 8-martda aytgansiz. UZI bo'yicha va ginekologlarni o'zini hisob kitobi bo'yicha biza homiladorlikni hayz kelgan kunidan hisoblab boshlaymiz. Masalan, 21 fevralda hayz kelgan bo'lsa, hozirda haqiqatdan 4-5 haftalik homiladorlikka to'g'ri keladi. Lekin siz to'yatgan kuningizdan hisoblaydigan bo'lsak, 8-martdan, bunda hozir bugungi kunga nisbatan hali geliningiz 4 haftalik bo'g'ozlab chiqariladi. 3-4 hafta orasi. Siz gelinni noto'g'ri tanlamagansiz. Bu joyda hammasi to'g'ri. Bu ginekologik va UZI hisobida hisob-kitob hayz kelishine qarab hisob-kitob qilingani bo'ladi. Bu uchun xavotir olib o'tirmang. Sizda hammasi yaxshi. Yaxshi, rahmat doktor. Arzimaydi. Lecheniyalarni yozib beramiz, olaverasizlar. Yaxshi doktor, rahmat.